Do'stlar, bugun yalgan manzilimiz Mingdonobodda bo'lyapti. Shundoqqina mashina bozoridan to'g'riga ozgina o'tganingizdagi yo'lda bo'yida joylashgan 3 qavatli g'ishtli uylarda ikkinchi qavatdan 3 xonali zo'r uy chiqib qoldi. Do'stlar, tashqarida mana kirish qismi ko'rishingiz mumkin. Holatlari yaxshi holatda, turnilargacha qilib qo'yibdi mana. Birinchi xonalar bilan tanishadigan bo'lsak, bu birinchi xonasi ko'rishingiz mumkin. Ozgina endi bu xonasi urinib qolgan. Lekin holati yaxshi holatda. Uyda isitish tizimi qilingan. Gaz 1 metr yonyapti. Bu tomonda esa ko'rishingiz mumkin oshxonasi. Oshxona jihozlari qoldiriladi. Romlari esa akfa romlarda. Yonginasida esa yana bitta xona ko'rishingiz mumkin. Buni yotoqxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Holatlari yaxshi holatda. Ixchamgina kompaktniy 3 xonali kvartira. Va navbatdagi xonasi, 3-xonasi ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda esa sanuzel joylashgan. Bu yerga ham batareyka o'rnatilgan. Do'stlar, 3 qavatli g'ishtli uyning 2-qavatda 3 xonali kvartira, oshxona jihozlari qoldiriladi va egalari tomonidan 25 ming dollarga baholanmoqda. Albatta, kam bor qiziqarli bo'lsa quyidagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bizga obuna bo'ling, sizlarga bundan ham zo'rlarini eshitib davom etamiz.